assalomu alaykum hurmatli obunachilar mana to'rt komplekt mini naborlarimiz tayyor bo'ldi mana bunisi bug'udi shoqidan ishlangan ruchkalari lezvalari resol materialdan bo'lgan juda chiroyli qilib ishlab qo'yganmiz razmeri ellik santimetr keladi go' chopgani o'zgacha chopqi bu ham bir dona bo'ri kallali pichog'i bor mana pachimikdan ishlangan ruchkalari chinor gulvantlarga qalaylarni qo'yib ishlab qo'yganmiz bunisini ham xuddi shunaqa bo'ri kallali pichog'i bor chopqisini formasi jini boshqacharoq buniki ruchkalari oxirigacha kelgan buni ham hammasini chexollari bor solib beramiz o'zbekiston bo'ylab доставкаlar ham bor mana bu chopqimiz yana bir o'zgacha chopqi pichoqdonada ham ishlataverasizlar go'sht suvaylarga ikki yuz foiz garantiyasi bilan qaytmaydi bitta klapandan bo'lgan go'sht turg'aydigan pichog'imiz orqasida ramkalari bor sovg'a bermoqchi bo'lsanglar ham ismlarini yozdirtirib chiroyli qilib beramiz gullarni chizib ishlab qo'yganmiz oldilariga ham bunisi ham xuddi shunaqa go'sht suvaklarga qaytmaydigan chopqisi bitta klapandan bo'lgan pichog'imiz kim kerak bo'lsa bemalol murojaat qilishinglar mumkin